Nima ovqat? Guruch bilan go'sht. O'zing yedirib qo'yasanmi? Nimaga qo'lingiz ishlamaydimi? Gips-ku. Chap qo'lda ovqat yeb bo'lmaydi. Mayli, ovqat yedirishimga ham alohida pul olaman. Endi qolib sizga qararkanman. Qaraganga ham pul oladimi? Ha, oladi-da, tekinga qaraydimi? Chin ko'ngildan qaramaydimi odam? Bundoq mehr berib, Siz meni yigitimmisiz, akammisiz? Nimaga mehr berishim kerak? Kecha bitta restoranga olib borganingizgami? bu dunyoda hamma bir-biriga aka, uka, opa, singil, Shabnam. Qarang, bilmagan ekanman. Hali ham ovqat bermadimi senga? Yo'q. Hozir mana. Hozir ovqat yeb olsang, keyin ukol qilib qo'yishadi og'riq qoldiruvchi. Pulgami? Nimaga pulga bo'larkan? Seni Amerikangda pulga, bizda pulga emas. Mana. Ana qiz Yo'q, aytdi. o'zing yedir. O'zingiz yedira qoling. Bo'pti, gapirma. O'zing yedir. Oy, menmi? Boshingni ko'tarma. Xo'p. Jim yot, boshingni ko'tarmasdan.